Omadi bor, yutaveradi. To'g'rimi? Faqat omad. Birinchi o'rinda omad. Ikkinchi o'rinda kuchi bor. Uchinchi o'rinda aqli bor. Kerak emas. O'zlaring o'ylanglarni qo'yib beringlar, haqiqatda kim kuchligini og'izsiz, urushsiz isbotlab beringlar, bo'ldi. Shu narsa bilan bu sharaf yo bir narsa bor, 10 000 dollar pul borda, 100 000 dollar. Просто bitta qo'l, bir kun maishat yana unutiladi, ana bechorani singan qoladi. To'g'rimi? Ha? Qo'yni man olib beraman. Ha? Hop, pullarimiz mana Necha minutdan qilyapti? Sizlarga havo. Necha minutdan? 25dan qiling. 30 minut, 30, Elqo'tov aka. So'rab nima? Sizlardan so'rab qilyapti.